Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 27 sentyabr, Sirdaryo viloyatimizdagi yagona bo'lgan moshin bozoridamiz. Har doimgidek real narxlarni hozir sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting, o'rtoqlar. Joyida avtosavdo har doim sizlarni mana shunday real narxlar bilan tanishtirib boradi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmi? Onam tinchmi? Ma'lumot 2014 Passajir deydi, бортовой qilingan aka. 110 million qildi, bugun bermadik. Qancha deyapsiz? 130 deyapmiz. 120 bo'lsa berib yuboramiz. Telefon raqami ayting. 99lik 619 64 00. Charchamang, aka, joningiz sog' bo'lsin. Salomatmi, aka? Aka, assalomu alaykum. Sotilyaptimi? Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. 12 ming aka narxi, 21 yili. Kraska, To'zdi aka. yurgani 120 ming. Avtomat, Ha. Gaz, Hamma narsasi bor aka. Gap yo'q. Qancha deyapsiz oxiri? 12 oxiri. Telefon raqami ayting. 91 890 17 19. Charchamang, aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Sotilyaptimi? Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. Yili, yurgani, kraska. Mashina 2024, bir yil bo'ldi. 14 ming. Kraskasi yo'q. 17 ming dollar. 17, gaz, Gaz, propan gaz. Gap yo'q. Telefon raqami ayting. 95lik 063 56 55. Charchamang, otam, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. Yili, kraska, yurgani, 2011 yil. Kraskalar toza. Yurgani. 456 ming. Qancha deyapsiz? 4600 so'rayapmiz. Gaz bormi? Gazi bor. Hammasi bor. So'rayapsiz. Ha, O'tadigan joy bor. Bor. Telefon raqami ayting. 90lik 255 00 82. Charchamang, aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Qayerda mashinasiz? Gap yo'q, aka, joningiz sog' bo'lsin. Sotilyaptimi, akajon? Bitta ma'lumotchasini aytib yuborasiz. Yili 83. 07, motor potor hech qayerda ishi yo'q. Tormoz bostirasiz. Qancha deyapsiz? 19 million deyapmiz, kelishlarga marhamat. 77lik 272 61 61. Charchamang, aka, joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldimi deyman? Yo'q, yo'q. Sotilyapti, xudo xohlasa. Ma'lumotchasi aytib yuboring, reklama qo'yamiz. 2004 yil. 2004. Qancha deyapsiz? 25 million. Gazi bor. Gazi bor ha. Gap yo'q. O'tadigan joy bormi 25 ta? Bor, 18 qildi. 20 bo'lsa berib yuboraman. Gap, telefon raqami. 99lik 643 74 Qayerda 75. mashinasiz? Guliston o'ziniki, Bahordik. Gap yo'q, aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling, aka. Sotilyaptimi, akajon? Sizga, akajon, so'z navbat. 2020 yil, 76 ming yurgan, tekti joyida kraskasi bor, kraskasini tekshirib olasizlar. 105 million, 10 kun bo'ldi. Guliston metanaqasini установка qildirdim. Gap yo'q. 20 yil. Telefon raqami. 90lik 110 06 67. Profilim Lazza Avto Instagramda. Gap yo'q. Charchamanglar, sog' bo'linglar, bozorlaring. Salomat bo'ling, aka, barakasi bersin. 2016 aka, kraska 100% toza. 72 million so'm, katta motor. ABS, PABS, konditsioner hammasi bor. 4 поколение gaz. Telefon raqami. 95lik 868 76 Qancha 20. oxiri beradiganingiz? Siz nomingizdan chiqsa aka, bir ikki so'm o'tib beramiz. Muammo yo'q, bilasiz. Gap yo'q, aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling, aka. Gulistonda mana shu oddiy barlardan charchagan akalarimiz uchun Malibu barlarni olib kelib qo'ydik, do'stlar. Hozir ko'rsatamiz. Cobaltga, Lacetti'ga, Nexia 3 ga va Damas avtomobillariga Malibu barlarimiz bor, o'rtoqlar. Buni qo'yib ishlatib yurgan akalarimiz juda ham yaxshi biladi komfortini. Demak, qaranglar, Lacetti, Nexia 3, Cobalt avtomobili, Damas avtomobillariga barlarimiz bor. Demak, Damas avtomobilimizga 350 ming so'mdan. Malibu barlarimiz Lacetti'ga, Nexia 3 ga, Cobaltga esa 450 ming so'mdan bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Nolik avtodoktorda sizlarni kutib qolamiz, o'rtoqlar. Aka, sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Ma'lumotchasi. 15 yili. Kraska eshiklarda sepilgan. 230 ming yurgan. 5 mingdan qaytdi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 5200 lar bo'lsa beramiz. 5000. Gazi bor. Gazi bor. Telefon raqami. 97lik 172 04 44. Charchamang, aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Sotilyapti yo baraka bo'ldimi, akajon? Yo'q, qaytdi, akajon. Ma'lumotchasi aytib yuboring, reklama qilib yuboramiz. 14 yil, 200 ming yurgan, top toza. 6 mingdan qaytdi. Gaz hammasi bor. Mexanika. Mexanika. Qancha deyapsiz o'zingiz? 6,5 ming bo'lish. Telefon raqami. 90lik 979 01 50. 90lik. 979 01 50. Qayerda mashinasiz? Bekobod shaharda. Charchamang, aka. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Tog'a, sotilyaptimi, xudo xohlasa? Bitta ma'lumotchasi aytib yuborsangiz, reklama qilib yuboramiz ijtimoiy tarmoqlarga. 24 ko'zim. 24, 25. Tiniq. Gaz 12 300 yurgan, gazlari bor. qancha deyapsiz, tog'a? 12,5 so'rayapman. O'tadigan joyi bor. Hozir radar pada hamma narsasini berib yuboraman. O'sha holatiga. Shu holati. Telefon raqami. 90lik 034 47 73. Charchamang aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat. Sotilyapti yo baraka bo'ldimi akajon? Ma'lumotchasi aytavering, reklama qilaveramiz. 14-yil 200 ming yurgan, top toza. 6 mingdan qaytdi. Gaz hammasi bor. Mexanika. Mexanika. Qancha deyapsiz o'zingiz? 6,5 ming bo'lish. Telefon raqami. 90lik 979 0150. 90lik. 979 0150. Qayerda mashinasi? Bekobod shaharda. Charchamang aka. Joningiz sog' bo'lsin aka. 900 ga. 8900 ma'lumotchasi aytavering, yillik. 20 shu. Tozami? Ha, Gaz? bor, bor aka. Ha. Gap yo'q. Barakasini bersin, charchamang. Bitta ma'lumotchasi aytavering, reklama qilaveramiz. 97 aka, aybi yo'q, faqat minish kerak, ishlayman, ishlataman deganlarga. Gazi ham bor. Gazi bor. Qancha deyapsiz? 2,5 deyapmiz aka, o'tib beriladi. Telefon raqami ayting. 93lik 596 92 02. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Ma'lumotchasi aytavering. Sotildi aka, 23. Qanchaga? 11 ming sotildi. Gap yo'q aka. Gazlari? Gazlari bor, 44 ming yurgan, toza. Barakasini bersin aka. Sog' bo'ling.